Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 26-fevral, seshanba. Pokiston qo'shni Hindistonni agressiya va provokatsiyada ayblamoqda. Rasmiy Islomobodning bildirishicha, Hind harbiy samolyotlari Kashmirning Pokistonga tegishli qismiga o'tib, bomba tashlagan. Mahalliy matbuot bomba tushgan joy tasvirlarini ko'rsatgan, biroq qurbonlar haqida hozircha ma'lumot yo'q. Hindiston tashqi ishlar vaziri Vijay Gokhalening aytishicha, zarba Hindistonga tahdid solayotgan guruhga qarshi qaratilgan. In the face of imminent danger. Jaysh Muhammad jangari guruhi Hindistonda qator xurujlar rejalayotgani va buning uchun jihodchilarni tayyorlayotgani haqida razvedka ma'lumotlarini oldik. Muqarrar tahdidga yuz tutib turganimizni anglagach, birinchi bo'lib zarba berishga qaror qildik. Balakotda Jaysh Muhammad guruhining yirik tayyorgarlik lageriga hujum qildik. Natijada ko'plab jangarlar, qo'mondonlari va jihodchilarni yirtishlatdik, dedi Hindiston vaziri. Bu mamlakat harakatlariga javoban Pokiston harbiy aviatsiyasini shay holatga keltirdi. 14-fevral kuni Kashmirning Hindistonga qarashli qismida yuz bergan xurujda 40 dan ziyod hind harbiysi nobud bo'lgan. Islomobod bu ishga aloqasi yo'qligini bildirmoqda. AQSh va Xitoy rahbarlari yaqin kunlarda uchrashib, savdo bobidagi kelishuvni muhrlamoqchi va savdo urushining oldini olmoqchi. AQShdagi ayrim rasmiylar kelishuv Xitoyning savdo ziddiyatlariga sabab bo'layotgan iqtisodiy siyosatida o'zgarishlarga olib kelmasligini, bitim vaqtincha yechim bo'lishi mumkinligini bildirmoqda. Prezident Donald Tramp AQSh gubernatorlari bilan uchrashuv chog'ida shartnoma imzolanishiga oz qolganini aytdi. Agar kelisha olsak, bu savdo bobida eng katta bitim bo'ladi, dedi Tramp. Muzokaralar avjida ekan, Tramp Xitoy tovarlariga nisbatan tariflarni 1 martdan oshirish qarorining ijrosi kechiktirilishini aytdi. Agar muzokaralar natijasiz yakunlansa, Xitoyning 200 million dollar qiymatga teng eksport mahsulotlariga boj to'lovlari 10%dan 25%gacha oshirilishi ko'zda tutilmoqda. Qo'shma Shtatlar Xitoyni g'irrom savdo amaliyotida intellektual mulkni o'g'irlayotganlikda, Xitoyda biznes qilayotgan Amerika kompaniyalaridan savdo sirlarini uzatishni talab qilayotganlikda ayblab keladi. Pekin nazarida esa Washington Xitoy iqtisodiy taraqqiyotini sekinlashtirish maqsadida soxta ayblovlarni olg'a surmoqda. Venesuelada davlat xavfsizlik kuchlari va hukumatga qarshi kuchlar o'rtasida to'qnashuvlar davom etarkan, ba'zi tahlilchilar nazarida AQShning ushbu vaziyatga nisbatan keskin siyosati Venesueladagi siyosiy taranglikni tinch yo'l bilan hal qilishga xalaqit bermoqda. Oq uy bu mamlakatga qo'shin yuborish ehtimoli haqida ham og'iz ochgan. AQSh vitse-prezidenti Mayk Pens Kolumbiya poytaxti Bogotada Lotin Amerikasi mamlakatlari yig'ilishida qatnashib, Venesuela muxolifati rahbari Juan Guaido bilan uchrashdi. Prezident Trampning nomasi shuki, AQSh siz bilan, janob prezident Guaido, dedi Pens. O'tgan hafta Venesuela xavfsizlik kuchlari muxolifat tarafdorlariga insonparvarlik yordamini mamlakatga olib kirishga imkon bermadi. Otishmada 4 kishi nobud bo'lgan. Mamlakat gumanitar yordamga muhtoj. Mintaqadagi davlatlar yordam berishga tayyor, dedi Guaido. Qo'shma Shtatlar va yana 60 dan ziyod mamlakat parlament spikeri Guaidoni vaqtincha prezident sifatida tan oldi. Qo'shma Shtatlar Venesuela chegarasiga yuzlab tonna yuk yuborgan, biroq mamlakatning saylangan prezidenti Nicolas Maduro oziq-ovqat va dori-darmon ortilgan yukni chegaradan o'tkazmaslikka ko'rsatma berdi. Ayrim xabarlarga ko'ra, Venesuela muxolifati Maduro tuzumini kuch bilan ag'darishga chaqirmoqda. Tramp ma'muriyati mamlakatga qo'shin kiritish ehtimolini hisobga olgan, ammo ko'plab ittifoqchi davlatlar bunga qarshi. Oq uy tanqidchilariga ko'ra, Venesuelada hukumat va muxolifat o'rtasidagi ziddiyatlarga Tramp siyosati ham qisman sabab bo'lmoqda va ikki tomonning kelishishiga imkon bermayapti. Agar Qo'shma Shtatlar bu ishga hozirgida shiddat bilan aralashmasa, hukumat va muxolifat kelishib olishi mumkin, deydi Washingtondagi iqtisodiy va siyosiy izlanish markazi eksperti Mark Weisbrod. AQSh vitse-prezidenti Mayk Pens Kolumbiyadagi yig'inda Lotin Amerikasi davlatlarini Venesuelaga nisbatan bosimni kuchaytirishga, Maduro hukumatiga tegishli aktivlarni muzlatishga chaqirdi.
Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen Un AQSh prezidenti Donald Tramp bilan uchrashish uchun Vietnam poytaxti Hanoyga yetib bordi. Vietnam davlat televideniyasi Kimni yashil rangli zirhli poyezddan tushib, Vietnam rasmiylari bilan ko'rishayotganini ko'rsatgan. Shimoliy Koreya rahbari Vietnamga Xitoy hududi orqali o'tgan. Kim va Shimoliy Koreya rasmiylari joylashgan avtomobil korteji Hanoyning Melia oteligacha 2 soatlik yo'l bosib o'tgan. Bir necha soatlik tanaffusdan so'ng Kim Shimoliy Koreya elchixonasiga borgan. Vietnamga yo'l olishdan oldin prezident Tramp Shimoliy Koreya rahbari bilan yadroviy qurolsizlanish xususida kelishishga umid qilayotganini aytgan. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev xayr, salomat bo'ling.